Kimniki agar bor asosiy tashvishi oxirat bo'lsa, Alloh taolo uni ishini o'zi jamlab qo'yadi. Xotirini jam qilib qo'yadi. Va boylikni qalbiga soladi. Behojat bo'ladi. Yupun kiyinishi mumkin. Lekin ana boychalik, hali ba'zi boy odamlarchalik tashvishi bo'lmaydi dunyoga. O'sha odam masalan siz bir odam yurib ketayotganini ko'rdingiz. Bir masalan deylik, bozorga qarab. Yo bir do'konga qarab. Xotirjam ketyapti. Bilasizki, demak uni ehtiyoji shoshilinch emas ekan. Xotirjam ketyapti. Bir odam yugurib ketyapti o'shaga. Yoki masalan dorixonaga. Bir odam dorixonaga ketyapti, xotirjam ketyapti. Ikkinchi odam shosha-pisha ketyapti. Siz tushuncha qilasizki, xotirjam ketayotgan odamning kasalligi yo'q. Shunchaki bir yengil bir bemorlik bo'lishi mumkin, shunga ketyapti. A yugurib ketayotgan odammi? Bunda bir qanaqadir muammo bor. Yo o'zida yo kimdir og'ir kasal, shunga shoshib ketyapti. Demak, buni ehtiyoji ko'p deb o'ylaysiz. Qaydan bilyapsiz? Harakatining tezligidan. Haligi qalbiga boylik solingan odamni dunyo uchun o'zini urintirmagani, uni ehtiyojsizdek turishi shu bo'ladi. A puldor bo'lib turib agar kishi ko'p pul topishga borgan sari o'zini urayotgan bo'lsa, xuddi dorixonaga shoshayotgan odamdek odam o'zi. U o'sha ehtiyojmandlikni belgisi bo'ladi o'sha. Tushundingizmi? U odam ehtiyoj sezib yashaydi doim. Nargi qalbiga boylik solingan odam ehtiyoj sezmay yashaydi. Kambag'al bo'lishi mumkin, lekin ehtiyoj sezmaydi birovga. Haqiqiy boylik o'sha. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalom g'ina boylik pulni ko'pligi emas, innamal g'ina g'inan nafs. Nafsning behojatligidir deganlar. Qachon shu bo'ladi? Buni siz yasolmaysiz. Oxiratda g'amini yegan paytingizda shunday bo'ladi. Siz u qalbingizga boylikni kimdandir yuqtirib ololmaysiz. Yoki o'ylab o'tirib sololmaysiz. Yo qalbingizga boylikni siz oxiratda g'amini yeyish bilan Alloh soladi. Tushundingizmi? Oxiratda g'am nima bilan bo'ladi? Tahoratni mukammal qilish, namozni vaqtida ado qilish, moliyaviy ibodatni qilish, jismoniy ibodatni qilish, lisoniy zikrlarni qilish, halol pok bo'lish, gunohdan tiyilish. Mana shu narsalar oxiratda ham, oxiratga ko'proq amal qilib qolish. Kim shu g'amda bo'lsa, ilm o'qish eng buyuklaridan. Ilm tarqatish eng buyuklaridan. Kim shu oxirat g'amiga kirsa, g'ami oxirat g'ami degan o'tirib olib, jannat bilan do'zax tasavvur qilish emasmi? Oxiratni g'ami oxirat uchun ishlashga intilish. Kim tashvishi shu bo'lsa, qalbiga Alloh dunyodan behojatlikni o'zi solib qo'yadi.